Aziz dostlar, birinchi mashinamizni ko'ringlarchi. 2019 yil jendramiz 3-chi pasi avtomat. Aziz dostlar, kecha ko'pchilik epika ko'rsating, epika ko'rsating, yaxshi sana desan deganlar ham mana. 2011 2-chi pasi lyukligidan. Xo'p, 2019, 20. 20. 19 ming yurgan. 3-chi pasi diskasi yangi, 4 ta baloni bor ekan. To'ra gidravlik abiz zavodskoy gazi do'stlar. Atlant takomlatir. Kansan. Aziz do'stlar, Nexus 3 qadar yomon narsalarimizni ko'ringlarchi, mexanika shuraki. Mexanika. Ko'rmasa bo'lmaydi menga endi. Xo'p, do'stlar. Lelolom kovrigi, lelolom deb yumshoqroq qo'yilgan ekan. Paypaq yuradi onaga ichida. Qanaqa bu rangi? Qora emas-da bu. 14lik. Ya mokraymi bu? Xullas bitta svet. Aziz do'stlar, Cobalt so'ragan yomon narsalarimizni Cobalt'imizni qatoridan 2014 yil egasini o'zidan. O'zingizga to'g'a. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Sifat O'z adminim Sujon do'stlar. Bugun Farg'ona mashina bozoridan egalar ruxsat bergan Gentra, Cobalt, Lacetti avtomobillaridan ko'rsatganman. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, like bosishingiz, xudo xolasa sizlarga yoqdi deb yoqadigan video bo'ldi degan umiddaman. Qani videolarimizni boshladik. Sof savdo Qurbon hayiti munosabati bilan o'zga chegirmalarini e'lon qiladi. Alhamdulillah, alhamdulillah, o'zi uchirgan futbolkalarni elektron tasbih, joyni mos bulardan xoli emas. Siz bularga erishish uchun sof savdo mahsulotlarini, sotsoqol o'stiradigan minoksidil, simirtiradigan aminokislotalar, proteinlar, oqargan sochlarni qoraytiruvchi shampunlarimizni xarid qilishingiz kerak bo'ladi. Moskva, Sankt-Peterburg, Toshkentda dastavka 1 soatda ichida, Rossiyaning boshqa shaharlariga esa 1 kunda ichida dastavka qilib yetkazib beramiz. Ekrandagi telefon raqamlarga telefon qiling hamda o'z bonuslaringizga ega bo'ling do'stlar. Aziz do'stlar, birinchi mashinamizni ko'ringlarchi. 2019 yil jendramiz 3-chi pasi avtomat korobkasidan. Elegant plus ya bagrefdan. Xo'p, 3-chi pasi o'zining diskasi, to'rtta o'sha baloni bilan yangi ekan. Yurgani qancha 19? 19 yurgani 41000. Raskasi toza. Behazolat. Elegant plus ekan. Chunki o'magan. Afshukalar yaxshi modellardan. Aslan o'zini tushiramiz. Xo'p, aksa panel makoprovodni yerimizga qo'yib tashlangan. Ikkinchi do'stlar, sizdan chiqoz emas ko'p bar. Korobka avtomat, sizga bagrefdan mana. Xo'p, bu sistema 19 dagi disk o'qidan. Arabak yangi tablodan. Tablod, bagaj. Davrasi kim qoyadi? Qanaqa? Bo'ladi. Bo'ladi, 2019 bergan. Dalongalar ham qo'yilgan ekan, taki. Xo'p, savachovlar ham yaxshi, parolar tanib turibdi. Stoplar zavodskoy Lacetti Chevrolet brend. Nega davrasi bo'ladimi? Davrasi bo'ladi nomeriga. Bo'ladi, moshina chiqqanda bo'ladi. Moshina chiqqanda. Xo'p, 100 talik temir ham yetadi. Zapaskasi yangi turibdi, balki juda qimmat. Bo'ldi, tushdi. Davrasi berilar ekan. Bu Farg'ona shahrining mashinasimi yoki Qo'qonniki? Hop. Xo'p, bu tomondan shukr, yaxshi do'stlar. Ularga o'sha qoplangan akfa bering. Sizning dog' teshiklari yo'q. Sog'lom holati ham yaxshi. Hadavoylari yaxshi. Shuraga zins. Hashtag o'kelsangiz. Xo'p, 1.5 motor gidravlik ABS Atlant akkumulyator italyanskiy doktor kondisioner. Holati yaxshi. Pultlari bor ekan. Dairis bula chiroyli nomeriga. Aka endi buni pulini nech pul? 13200 dan tushib beramiz. 13200 kam bor. Kelishamiz hozir. Kelishamiz. Barterga devoga kelishaveramizmi? Bank variant nima imkoniyati bor? Bank bo'ladi, variant yo'q, bankga chiqadi. Bank qolaveramiz aka. Dairis beriladi do'stlar, bank qolsa bo'laveradi. Bir 8 ming pul bor odam telefon qilsa bankga bora qilaveramiz aka. Kelishamiz. Telefon nomeringiz? 272-94-64 90'lı bilen. Bazar izi versin, kodlar Ahmet. Aziz dostlar, Nexus 3 kadar yağmur neşelerimizde görürler ki, mehanik ya şuraya ki. Mehanik ya. 2000? 2017, Torele balonu yangi ya 15'li. 2017 yürgeni kaçı? 270. 270 bin, kraskası? Kraska bitme bu. Hatı da? Muhanattı. Muhanattı. Nima shu to'zda xolasa? Qolgan joyi toza. Gidralis qoradi. Chiqoradi, yaqin.
Çünkü ben ya. Aşkolar ya. Adamlardan ama. Kopralım ya. Ben de kubri taşarım ya. Sizden çok zavaz koyu. Karopka mekanika. O sistemi. Radnoyim. Ta çeko alıp takıp da bara olasız. Tanıklar. Yazları bora gen kaput. Bakar. Durula bana yenge gene. Stopları zavaz koyu. Şevralet birin. Hop. 65 TL bir tane. Zabas kası yenge. Bagaj şunki o gene ya. Şu kadar ya. Ana. Sana halat kızı kalladı ya. Neyse üçün özü. Ayy. Yerim diye aşıyım. Hadi öyle motoru akşama ki. Ve hazırladı. Xo'p, 1.5 motor gidravlik ABS, yaxshi akkumulyator. Konditsioner, 3-chi paketli reduktor. Xo'p. 2017 yurgan qancha edi? 270. Puli? 7600. 7600 kami bor. Kelishamiz, xolos. Barter qilamiz. Devoy bank xosiga bo'laveradi. Kelishamiz. Generalni chiqar. Variantga chiqmaydi, faqat naqd pulga. Telefon nomeringiz? 94'lik 498 60-60 bozoringiz bersin, katta rahmat. Aziz do'stlar. Aziz do'stlar, ko'ringlar, yana Nexus 3'imiz qatorida, yana Nexus 3'di. 2020 yil navorotlari bor ekan. Xo'p, yurgani qancha edi 2020? 20 mi? Oh, to'rala baloni yangi qo'yilibdi, yumshoq ekan, 15'lik. Gazam yangi. Gazam yangi, egasi ham yangi. Xo'p, qutlari bor. Daire sıkadın mı? O tanke gene böyle şunki o gene. Yüz fazla şunki gene. O deflektörleri ise koyul gene. O neresi ol, neresi ol. Argiler olun topçısı. Abi yine var gökdesi. Kova şükürler yakışı. Öyleler yasak fıprint bu gene. Şükürler bir oturup görmezsem emedim mi gene. Hop dostlar. Lelolum kovrigi, lelolum ne bir müşahadan koyul gene gene. Pay pahadı yürüye dağına gene içi de. Xo'p, Mercedes qo'yilgan. 300 dollar Pioneer yangi mikrofon qo'yib qo'yibdagi pultlar bilan, Pontiac F-Print ekan, deflektor, video registrator, zadnet kameralari bilan. Yomon ekan. Tank ko'p ketdi. Yapot. Bagaj. Dairi sifir urasi. Buni dairi chiqdirib. Hamma. Xolos shunday menib ketaversan pulni ber. Menib ketaversan. Gayi kelsa siz telefon qilsangiz chora berasiz. Xo'p, do'stlar, stoplari zavodski, tent ham qoladimi o'zida? U kamerasi ham baqvatadan ekan. Idaymiz bo'ladi desa bunga. Xo'p, do'stlar, metani 80 ta shakllar metani. Xo'p, zapaskasi yangi o'rnida turibdi. Har doim bir narsalar ko'tarib yurasan mashinadagi. Magazinni sarchan. O'q turib bo'yagan. Kraskasi qanaqa edi? 15 vaz. Oldu eşiği de. Hadbette petnolar ama. Yani bir tane kere çıkması da fanar gitti eşitlerimiz ha. Olur hadi. Xobar kapşı kadar yakışı. Hadi onlar. Xoz ne geçik oldu akıl gel. Ne yani kovri çalada şey yapıldı. Ho. Bu ayki ayol kişinin hoş nasıl şekilde? Erkek kişinin ki bu bir günde 170 km, 180 km falan. İşhanası bir de. Star stop koyup dururlar ne? Bir tot takas koptu. Bilme gene. Bunu bir şuna turu gidiyorlar ki abiz. Kansanir. Yaşarı doktorlar koyulgen. Atlan takım doktoru bilen bile. Hop. Kimin yigirme? Yigirme emin yürgen. Aşağı oldu eşiği de petnosu bora gen. Pülü ne şimdi bunu? 8 yarım neçe çubira. 8 yarım kami bu. Gelin daha bakamıyoruz, yetti yarım ya, nakit ya bana. Yo yo yo. Hı? 8'i tepasla yaplaşırlar. 8'i tepasla yaplaşırlar. Ben kose bulan. Başına şu duruşu getirdim. Şimdi getirdim. Ha şimdi getirdim. Tasbihimiz oğulamız ama o rüştü. Buldu gafi. Tasbih de oğulası. Gelişemiz de oğulası. Ben kim yöneti var? Bartırga devoyu gelişemiz. Telefon numarız? 90. 90'lik? 179. 179. 22-77. 22-77. Bazı özü versin. Kötü rahmet.
Faqat siz uchun ajoyib taklif. Sizga yuk tashish kargo xizmatini taklif etamiz. Endi yuklaringiz Rossiyaning Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan O'zbekistonning istalgan 12 ta viloyatiga uyingizgacha yetkazib beriladi. Xizmatlarimiz kafolatlangan. Adminga telefon qilganingizda YouTube'dan Azizadan oldim desangiz, chegirma qilib berishadi. Aziz musofir dindoshim, sizni og'iringizni yengil qilishimizdan mamnunmiz. Hayız dostlar, Kobul sonraki amirleştirmemizde Farhona Maşina Bazar'dan Kobul görsettiğinde genelde görülerçi. 2014 yıl, rengi bunu kora mı bu, ger mi bu? Hanaka bu rengi? Kora bastı mı? 14'lik. Ya mokri mi bu? Ha. Ulas bir de svet. Aftada kora olan. Hop, 2014 bir 180 bin yürgen kraskası. Tozda bir hazırlar. Şükürler ya. Ben onlardan ama bak o problemi geliyordum da kuru teşerliğe. Zingi çikol takılgen. Bari yok karabka mekanika ve sistem var adını. Salon halatı cahaya da tanı oturuptu. Maşına bir kola gene. Bir kola gene maşına. Ya bu. Ayış. Şimdi davet eskin ki anayet kanaka. Gidin haline haber orası. Hop sabah çoğular ya. Şıbar olar tanı. Stopları zavatsız koy. Chevrolet brand. İşte az genel etofkası var eken. Ho. 90 tane metane var eken. Zapaskası yenge durup be. Baki keleş bas et de fanarge var oramızın bunu. Değil mi? Ho. Orka şükürleri yakışı. Hadi onlar da tamam. Hani. Salamatsız. Gedən halı çıxadı. Xoş, bu 5 motoru, hidravlik ABS, Atlanta akkumulyatoru, kondisioner. Yaxşı reduktor qoyulğan. Xoş, 2014 180 min yürgən kraskası tozda. Pulu neç pulundu bunu? 7800 kəmi var. Kelishamız da olar. Bartır qoyaramız. Olar, deyə olsa da. 7814 68 bora. Nima dedingiz? Ayyo. Na. Ya, 7 tepasida. 7 tepasida gaplashamiz. Sizchi yursa kelishib ketamiz, aka olasiz. Bo'lishini aytaymi? Ha. Bo'ladi ona ayting. 7.5. 7.5 bo'ladi ona. Bir tinka. Behuda telefon qilib o'tirishmasin, aka. Ha, bir tinka ham yo'q. Bir tinka ham yo'q. Telefon nomeringiz? 99lik. 634 3004. Bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Bank imkoniyati bor, ha? Bor, bor. Xo'p, aka bozoringiz bo'lsin. Aziz do'stlar, Kobul so'ragan obunachilarimizni Kobultimizning qatoridan 2014 yil egasini o'zidan. O'zingizga, aka, dehqonni o'zidan deb xolasa. 2014 qizig'i 112 ming yurgan ekan. Xo'p, 14lik balloni to'rlasi yumshoq yangi. Yurgani qancha edi buni, aka? 112 ming yurgan. Yo'q, yurgani deyman, kraskasi. Kraskasimi? Mhm. Ruchkani pastida bir rumolchada pitnosi bor. Ruchkani pastida? Qaytada o'sha. O'rnidan yo'q, onarigisida. Onarigisida. Ruchkani pastida. Ha, sepilgan. Tushunarli. Gazlari bor. Ha, ko'rinchi pakadagi gaz. Italyan gazlari bor. Zaydin kameralari bor ekan. Xo'p, hozir ko'ramiz. Aziz do'stlar. Çünkü o zaman 1 euro sıcağına girip rolümüz kurtarıp şu anda pişkamız yakışı. Hadi onlardan da bak o problem geliyordu. Kuvrit aşağı gelsin. Çıkoza basko bar. Karabka mekanika, piyaner, avuç sistemi, video registratör, zaniyet kameraları geçe koyulgen. Kaput. Bagaj. Ho, bitti pitnosu bora gen. Şimdi tavan açışı boyunca bir üstüde yaşı trolemiz gelişip. Stopları uzanık ya basko. Chevrolet brand. 90 tali temir metanı bora gen. Zabaskası yenge durup diye. Bu zabaskanı kımıl etmemiz. Ha, zabaskanı düşman ya. Daha nasıl haber orası? Ha, gider anneye bol orası. Gider anneye haber orası. Bol orası yapıyorum. Ho, orka şu kadar yakışı. Ho, orka da pancayı mesar ofke bulalı. Birimizde dostlar. Sana halatı cahaydı. Bana. Bana halde. Gider anneye çıkar ki. Bu Farhonaning qaytini mashinasi? Assalomu alaykum. Qo'qondagi. Qo'qondagi mashinasi. Xo'p, 1.5 motorli gidravlik ABS yo'q.
Yaxshi akkumulyatorlar İtalyan 500 dolar doktora boragan. Xo'p, puli necha pul buni? Yaqinlashib, 8 gada. 8. 14. Kelishamiz lozim. Ha, mumkin kelishib qolamiz. Bankga borsa bo'ladimi? Ha, bankga ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Dayanis berasiz. Ha, gidralni beraman. Gidralni berasiz. Telefon nomeringiz? 97'lik 415 79 59. Bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Hayız dostlar, Gentras Gentras oragan obunachilarimizga 3-chi paysa tanirovga ruxsati bor. Bilmadim. Gaydan qochishga ruxsati bo'lsa kerak mana. Xo'p, 2019, 20. 20. 19 ming yurgan. 3-chi paysa diskasi yangi 4ta baloni bor, yaqinda qo'yilibdi hali. Mendan yurmagan. Xo'p, Amerikanga farasi bor, 280 dollarlik pulti bor ekan. Monitorlari bor. Xo'p, shunga bo'lmagan. Dayanis kim ko'rayapti qanaqa buni ota? Dayanis ham beraver. O'ptira farasi bor do'stlar. Xo'p, qani? Oo, monitorlargacha bor ekan. Ashkalari yaxshi, fadionlardan Aqfa print bako pravleniyasi, Jabagref elegant plus. Lebomo kubri tashalgan, sizning ish qo'za vaskoy. Bar. Xo'p, do'stlar, avtomat elegant, aerobak. Yangi tablodan 2020 video registratori bor ekan. Kapot, bagaj. E, benzin deyirsizmi? Qani? Xo'p. Generalni chiqadi lekin. Generalni chiqora. Kambag'al mashinasi. Xo'p, optra farasi bor, 100 dollarlik yangi qo'yilgan. Otamiz benzin deyib degan. Mana do'stlar. Zapaski hali qiz bola ekan. Xo'p, balon gulish damkrati bor ekan. Ota bu qatta mashinasi Farg'onani shahardikimi? G'ir sentrdiki. Xo'p, orqa qapishkalari yaxshi. Alyuminiy tana. Mana salona. Monitor qo'yib. Buni ahli etgan odam bitta deb qo'yadi. Nimani? Monitorni qo'yolmayapti. Ha, yaxshi ashyolar bor. Xo'p, 1.5 motor, gidravlik, ABS. Gaz yo'q. To'g'ri puldan kelish bo'lsa gazga o'tib berasiz. Xudo xolasa. Xo'p, gidravlik, ABS, Atlanta akkumulyator, kondensator. Davrasi chiqadi do'stlar, Amerikanga farasi, optrasi bor. Tonirovkalari bilan yumshoq baloni. Puli necha pul? Puli 13 ming. Kami bor. Şekerim. 2020 19 ming yurgan. Generalni chiqadi. Xullas kelishamiz. Kelishamiz. Chips tushib berasiz. Bank xosa bo'ladi. Nima qilsin? Bank, bank. Ha, demalo. Bank imkoniyati bor. Xonasiga yuraveramiz. Yuraveramiz. Pul bo'lsa bo'ldi. Qanchani ko'rsir bo'lmasa? Endi keldik. Endi keldik. Telefon nomeringiz? Pasaydir turing. 90'lik. 90'lik. 562. 562. 6300. 6300. Bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Aziz do'stlar, Gentra'ga qidirganlarga do'stlar, birinchi paysa yili yangisidan so'raganlarga 2019 rangi oppoq. 3-chi paysa diskga qo'yilgan. Xo'p. To'rala balloni yaqinda qo'yilibdi yangi. Yurgan qancha? 44 ming. Charm xo'p qo'yilgan ekan yaxshisidan. 44 ming yurdi 2019. Pultlar o'rnatibdi aka. Gaz ham qo'yib qo'ydingizmi aka savobga? I gaz davasko gazlikdan bu. 124 millionligidan. Xo'p, avtomobillar yaxshi. Podyomlar tana bako pravleniyali bo'lmoq, kubri tashalgan. Sizdan chiqqan zavasko bar korobka mexanika, OCCM, radnoy aerobak. Yangi tablodan salon holati joyida tana. 44 ming yurdi mana zavasko gazlari bilan. Kapot, bagaj. Aka, bu o'z nomingizda dayanis qilib yurasizmi? Dayanis qilib yuraman. Dayanis qilib yurasiz. Dehqonchilik o'ziga. Egasini o'zidan. Stoplari zavodskoy, davrini chiqadi, Chevrolet brend. Lasetti yozuvisi bilan. Xo'p, zavodskoy 90 tali metani. Zapaskasi yangi deb degan, balon gulish damkrat. Bizga ham shunaqasidan menga nasib qilsin. Ko'p kelaversin, ko'p qatorda bizga ham do'stlar. Xo'p, orqa shkalari yaxshi, modellari tana. Zen dog'i teshigi yo'q. Ey, kolonka balonka hali qo'ymabdi. Mana salon holati. Generalni chiqadi.
Ular ne aga zavod to'xtatib qo'ydi bildingizmi? 1-2 hafta cho'p bo'ldi. Xo'p, 1.5 motor gidravlik ABS zavodskoy gazi do'stlar. Atlant takumlatori. Kansan. 11300 kami bor. Kelishamiz do'stlar. Aka? Shuni qancha qarishtirib bo'lmas endi mahalla ko'yda? Yo'q, mahalla ko'yda nima bo'lgan yo'q. Kelishan, Qo'qonning mashinasi. Dayan sig'irasiz nomeriga. Egasini o'zidan. Bank xosi bo'ladimi chipchi etmasa? Bo'laveradi, imkoniyat qilib berasiz. 9. Xo'p, telefon nomeringiz aka? 91. 91lik? 684. 77.00. Bozoringiz bersin, katta rahmat. Aziz do'stlar, kecha ko'pchilik epki ko'rsating, epki ko'rsating, yaxshi sasani desan deganlarga mana. 2011 ikkinchi paysa lyukligidan. Belay jimchuk. Xo'p, balonlar to'rilasi yangi ekan. Zavodskoy diskga qo'yilgan. Yurgani qancha? Yurgani xo'p 250 km/da boshqa motor qo'yildi, cho'yan. Endi 3000 yurdi. Cho'yanda 3000 yurdingiz. Do'stlar, 253 000 dedingiz-a o'z yurgani. 253 000. Kraskasichi? Narigi kirel, old kirel alishga. Narigi kirel, old kirel. Zavodskoy qo'yib qo'yilgan. Bo'laveradi. Xo'p. Mashina bir xil ekan. Bu o'zingiz mashina shekilli dehqonchilik. Mashina yaxshi ekan sasangiz. Xo'p, avtomobillar yaxshi. Qadimlardan ayta ko'rsa. Xo'p. Lelum yo'q, kovri tashalgan. Senga qimmat shixol taqilgan ko'zani ustidan. Bar, zavodskoy korobka mexanik, kavi sistema radnoy arabak. Salon holati joyida. Mashina tanamagan, yuklari bor mana. Xo'p, italyanski gazi bor ekan. Ha. Bo'ldi, bo'ldi, hozir aytib o'tamiz. Savatcha bo'ladi, yaxshi. Farorat ana, stoplari zavodskoy epiki. Patroniklari. Zadnyut kamerasi yo'q. Xo'p. 100 tali temir metani. Zapaskasi yangi ekan. Yaxshi standartni. Holati yaxshi. Oh. O'zim kelib turgan kartkining ishlari. Hozir endi umuman yog' yemay qo'ydim chugunidan keyin. Zo'r o'p qoldimi? Ha, yaxshi. Xo'p, orqa shkalari yaxshi. Qadimlardan ishlangan joylar yo'q. Mashina tanamagan haqiqatdan. Xo'p, mana salon holati. Epka qadirganlarga. Pazakas. Xo'p, motorimiz yangi Atlant akkumulyatori yaxshisidan qo'yilgan. Italyanski 5 dollar doktori gidravlika. ABS. Hozir endi bitta gaz to'ldirsangiz qancha yuryapsiz bunda? Bitta gaz to'ldirsangiz rasxodi. 300 km yuryapsiz. Zo'r ekan-ku. Masi ham bor qarindoshi orqada. Bolachasi. Orqada qarindoshi ham bor. Yana bitta epika bor-a? Ha, bo'ldi. Bolasi kichkina. 100 talidan tashqari. Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, 2011 253 000 yurgan, chugunli motor qilingan, to'rtta yangi balon, Atlant qimmat akkumulyator qo'yilgan. Mashina tanamagan. Puli necha pul? 8000. Kelishamiz do'lasa. 8000 kami bor. Barter bo'ladi, bank qilsa bo'ladi. Generalni chiqarib berasiz. Generalni yo'q. Ha. 2 yilga chiqarib beramiz, 1 yil yurdik. 1 yil, 2 yil imkoniyati, 2 yil ichida bir narsa qilib olsa bo'laveradi, xudo xolasa. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik? 372. 372. 0739. 0739 bozoringiz bersin, katta rahmat.